ana endi massivlar ustida ish bajaruvchi funksiyalar bilan tanishib chiqamiz bu funksiyalardan birinchisi join funksiyasi bilan tanishib chiqamiz konsolga demak masni barcha elementlarni string ko'rinishda ya'ni tengg o'tkazib chop etib ko'raylik ya'ni vergul bilan natijasini chop etadigan bo'lsak bu string ko'rinishda hosil bo'ldi elementlari vergul bilan ajratilgan holatda mana yoki ixtiyoriy boshqa nuqta vergul bilan masalan ajratishimiz ham mumkin chiqaradigan bo'lsak mana nuqta vergul bilan demak elementlari bir biridan ajratilib string ko'rinishda demak ekranga chop etilmoqda bu demak massivni stringga o'tkazish uchun ishlatiladi massiv elementlarini barchasini pop va shift funksiyalari ham mavjud ya'ni massivimizni shift funksiyasidan foydalanadigan bo'lsak unda massivni birinchi elementini o'chirib tashlaydi yani keling massivni ekranga chop etamiz chop etadigan bo'lsak 72 qiymati mavjud emas ya'ni u qiymat o'chib ketgan shift ya'ni birinchi elementni massivdagi birinchi elementni o'chirib qo'yadi agarda biz bu funksiyani ikki marta ishlatib yuboradigan bo'lsak unda bizning ikkita elementimiz o'chib ketgan hisoblanadi yani, mana ekranda ko'radigan bo'lsak demak mana yetmish sakkiz ham o'n ikki ham demak o'chirib yani yuborildi yoki pop funksiyasidan ham foydalanishimiz mumkin pop funksiyasi massivni oxirgi elementidan boshlab o'chirib keladi yani, mana oxiri demak to'qqiz elementimiz bu demak o'chirib yuborildi xuddi shunday va yana massivga keyin yana element yaratishimiz uchun e, ikkita usul bilan hosil qilishimiz mumkin demak mana bu ko'rinishda ham hosil qilishimiz mumkin misol uchun qirq besh qiymat beradigan bo'lsak bu yerda bir nol bir ikki uch to'rt besh bo'ladigan bo'lsa demak oltinchi indeksiga qirq beshni dobavit qilishimiz ham mumkin mana bu yerda mana oxirgi elementga qirq besh soni hosil bo'ldi yoki buni hozir biz indekslarni aniqlab keyin yangi elementni qo'shdik buni bitta funksiya orqali ham hosil qilishimiz mumkin ya'ni hech qanday indekslarni ishlatmasdan bu push funksiyasi push qilib demak bu yerga qirq besh sonni kiritadigan bo'lsak massivimizga xuddi shu qirq besh sonini oxiridan boshlab demak kiritib qo'yadi demak yana o'rganishimiz kerak bo'ladigan funksiyalar anshit funksiyasi ham kerakli funksiya push funksiyasidan farqli ravishda anshift funksiyasi massivni oxiridan emas demak boshidan qo'shishni amalga oshiradi mana ekranga chop etadigan bo'lsak qirq besh soni demak massivni boshidan qo'shildi va massivni ixtiyoriy indeksdagi qiymatini o'chirishimiz ham mumkin demak biz shift bilan boshini va pop bilan oxirini boshlab o'chirishni o'rgandik ana endi aniq bir elementni o'chirib tashlashimiz uchun demak biz massivni biror bir elementini belgilab olamiz misol uchun keling ikkinchi element ya'ni bu to'qqiz elementi mana shu elementni o'chirib tashlashimiz uchun boshiga demak delat buyrug'ini yozishimiz kerak bo'ladi va tekshiradigan bo'lsak mana demak o'sha şey, to'qqiz qiymati o'chirib yuborildiu ichida demak olti beshta qiymat hosil qilindi yana splays ham juda judayam kerakli funksiya hisoblanadi splays push va unshiftdan farqli ravishda biz o'zimizga kerakli bo'lgan joyga demak elementlarni qo'shib olishimiz mumkin bo'ladi masalan berilgan misolni ko'radigan bo'lsak demak lemon va kivi funksiyalarimiz ikkinchi indeksdan boshlab ya'ni bu lemon funksiyamiz indeksi ikki ikkinchi elementimizdan boshlab yangi qo'shildi mana yana qo'shadigan bo'lsak demak hozir bu qo'shilmadi yani mana bu bundan oldingi demak elementlarimiz demak bizga chop etildi yana keling buni aniq misollar bilan kiritib ko'raylik slice. Xo'p, keling uchinchi elementdan boshlab ya'ni 9 dan keyin sakson to'qqiz va bir yuz <gül wrote> bir qiymatlarini kiritib ko'raylik splays plays yozdik splays yozishimiz ah, kerak edi splays yozamiz mana demak to'qqizdan keyin sakson to'qqiz va bir yuz bir elementlari hosil qilindi mana bu qiymatimiz esa ko'radigan bo'lsak bu to'qqizdan keyin mana e'tibor bering bu yerda oltmish va 23 qiymatlarimiz mavjud edi ularni o'chirib nechta elementni o'chirib va shularni o'rniga yozishni bildiradi ya'ni ikkita elementni o'chirib shu ikkita elementni o'rniga biz bu qiymatlarni olib kelib qo'ydik yoki agar buni bir qiymat bilan o'zgartiradigan bo'lsam demak faqat biz bittasini o'chiramiz va shuni o'rniga yozamiz ya'ni bitta nechta elementni o'rniga yozish kerak ekanligini bildiradi ya'ni biz mana shu oltmish besh elementini o'rniga mana shu ikkita qiymatni demak o'rnatdik massiv elementlarni almashtirishga juda yam kerakli funksiya hisoblanadi yoki konkat funksiyasi bu ham judayam kerakli ya'ni ixtiyoriy yani, yani, er, massivlarni er, er, yani, bir biri bilan bog'lash uchun ishlatiladi var mas ikki deb qo'yaman ya'ni ikkinchi massivimiz va yani, bu yerda vabesh keling bu ikkinchi massivimiz string turli bo'lsin misol sifatida va bu yerda birinchi massivga ikkinchi massivni demak qo'shib yuboramiz mas ikkini qo'shadigan bo'lsak va masni ekranga chiqaradigan bo'lsak demak buni o'zlashtirishimiz kerak ekan ma'lum bir funksiyaga ma'lum bir qiymatga yana bir massiv sifatida e, keling res deb nomlab qo'yaman yani reolt chop etadigan bo'lsak mana ikkinchi massivimizni qiymatlari demak birinchi massivimizga qo'shilib qoldi buham keraklisi yoki bundan tashqari yana bir nechta massivlardan iborat bo'ladigan bo'lsa ularni ham ketma ket ravishda işte, ko yozib qo'shib ketishimiz mumkin va slaye slayd funksiyasi ham mavjud bu slayd massivni ma'lum bir qismini yana bir yangi massiv sifatida ajratib olish uchun ishlatiladi misol uchun biz ikkini demak o'sha massivni ma'lum bir qismini olgan holatda demak bajarib ko'ramiz keling masalan ikki qiymat qo'yadigan bo'lsam demak o'sha qabul qilinadigan ikkinchi massivimizni ekranga chiqaramiz chiqarib ko'radigan bo'lsam mana demak ikkinchi elementdan boshlab qolgan elementlarni demak biz qirqib olyapmiz qo'pol aytadigan bo'lsak ikkinchi elementidan boshlab biz qolgan elementlarni biz demak o'zimizga kesib olyapmiz va undan tashqari oxiri tugashini ham kiritishimiz mumkin bu yerga masalan to'rt qiymatini kiritadigan bo'lsam demak ikkinchidan gacha bo'lgan qiymatlarni olishimiz kerak bo'ladi yani, mana to'qqiz va oltmish besh demak to'qqiz va oltmish besh qiymatlari bu uch yigirma uch bu to'rtinchi indeksli element hisoblanadi demak bu yerda de ikki ham ikkidan boshlab ikki kiradi va to'rt kirmaydi to'rtgacha bo'lgan ikkidan to'rtgacha bo'lgan demak elementlarni kesib olishni biz ko'rib chiqdik bu ham judayam kerakli funksiya hisoblanadi